Pechenyalar podshohini ko'rishni xohlayman. Mana ish vaqti ham tugadi, menda atiga 30 ta qolibdi. La'natlar, meni kuppa kunduzi aldab ketishdi. Menimcha hamma pechenyalar uylarga ketishyapti. Oh, men ham bora qolay. Bu yerdagi hamma uylar mutlaqo tekin. Qanday yaxshi bu sivilizatsiya. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Bu yerda shokoladli kravat, sandiq va plakat, bu pechenyalar podshohi ekan. Ah, borib dam olay. Bugun juda ham og'ir kun bo'ldi. Ertangi kun yaxshi bo'lsa kerak. Mayli do'stlar, sizlarga xayrli tun, menga ham ertaga ko'rishamiz. Uf, padaringga la'nat, qaysi qo'shnim yana yarim kechasi drill ishlatibdi? Iya, nimalar bo'lyapti? Qani hamma tezroq qimirlasin.